Assalamu alaikum, kanalımda hoş gelipsiz. Eğer kanalımda birinci marta bulsanız, faydalı videolarımı görüp oluruz için abone olun. Qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'ying, sizga hamisha faydalı yangi videolar kelib turadi. Azizlar, bugün sizga sizden kelgan izohlarga qarab video qilishga qaror qildim. Juda ham ko'pchilik obunachilarim soch o'stirish haqida so'rashadi. Shuning uchun bugun ham soch o'stirish haqida video qilishga qaror qildim. Videoni oxirigacha ko'rib oling azizlar. Bu uchun bizga nimalar kerak? Men o'zim uchun tayyorlayapman, sizga ham ko'rsataman. Siz ham mana shunday sharoitda tayyorlab foydalanishingiz mumkin. Juda ham samarali usul, tabiiy, zararsiz. Sochni tezda o'stirib qalinlashtiradigan usul. O'zim hamisha mana shundan tayyorlab foydalanaman sizlar. Bu uchun oddiy piyoz kerak, yumaloq piyoz, qizil piyozdan ishlatsangiz undan ham yaxshi. Menda oq piyoz bor edi, oq piyoz ishlatyapman. Mana shunaqa sarimsoq, juda ham katta sarimsoq, 2 tonna katta sarimsoq mana shunaqa ishlatyapman. 200 gram kana kunjut yog'i, kana kunjut yog'i marketlarda, aptekalarda sotiladi sizlar. To'lib yotibdi. Apteka marketlarini aytib o'tyapman, chunki ko'pchilik so'raydi, qayerdan sotib olishimiz mumkin deb. Oldin chesnok bilan piyozimizni to'g'rab olamiz. Azizlar, agar qizil piyoz bo'lsa, undan ham yaxshi. Oq piyozdan ko'ra qizil piyoz vitaminli xususiyatlari ko'p, yo'talga ham juda yaxshi, immun tizimini ko'tarishga ham. Oq piyoz ishlatsangiz ham bo'ladi, uyda qanaqa piyoz bo'lsa, o'shani ishlatasiz. Mana 2 tona chesnok. Ustidagini ham tozalab olamiz, bu ham kerak bo'ladi bizga. Mana azizlar, piyozimizni mana shu shaklda to'g'rab olamiz. Chesnoklarimizni ham maydalab to'g'raymiz. Mana chesnok bilan piyozimizni to'g'rab oldik. Endi buni mana shunaqa idishga solamiz. Mana 200 gram kana kunjut yog'ini ustiga solamiz azizlar. Endi buni past olovga qo'yib, ozgina qizdiramiz. Mana olovni ustiga qo'ydim, ozgina qizdiramiz. Ozgina qizishi kerak, bir 10 minut. 10 minutdan keyin olamiz. Qaynamasligi kerak, ozgina qiziydi. Tagini past qilib qo'yasiz, endi qaynab keladigan vaqti tagini o'chirasiz. Qaynab ketmasligi kerak. Mana 10 minut qizdirib oldik. Endi buni bironta bo'sh idishga solamiz. Mana banka bo'ladimi, qanaqa bo'sh idish bo'lsa, shunga solasiz azizlar. Ko'rayotganingizdek. Mana shunaqa aralashma bo'ladi. Og'zini yopib qo'yasiz. Mana shunaqa aralashma tayyor bo'ldi. Endi buni azizlar qanday ishlatamiz? Hozir aytaman hammasini. Bosh yuvishdan 1 soat, 2 soat oldin bo'ladimi? Bosh yuvishdan oldin buni soch tolalariga yaxshilab massaj qilasiz paxta yordamida. Yaxshilab massaj qilib, soch tolalariga opangizga ama yoki onangizga yoki qizingizga aytasiz, yaxshilab soch tolalariga massaj yordamida surtadi hamma joyiga. Qoshga ham, kiprikka ham ishlatsa bo'ladi. Paxta yordamida yaxshilab qoshlarga surtasiz, kipriklarga. Mana shu usulda bundan so'ng keyin soch uchlariga hamma joyga yaxshilab surtib, sochingizni o'rab qo'yasiz. Biron narsa bilan, stretch bilan yoki yig'ishtirib olasiz yoki yuvganingizcha zakolka bilan. Undan keyin boshingizni shampun bilan yuvib tashlaysiz yaxshilab. Juda ham yaxshi usul, sochlarni mustahkam qiladi, tez o'sishiga yordam beradi, qalinlashtiradi. Men o'zim ham shu usulni hozir ishlatyapman, uy sharoitida tayyorlab, mana shu uy sharoitida sizga ko'rsatgan niqoblardan hammasidan o'zim ham foydalanyapman, chunki magazindan olgan niqoblar ham tarkibida mana shu mahsulotlar bor. Men Istanbuldan mana shu kana kunjut yog'i bilan sarimsoq qo'shilgan yog' sotib olar edim. Soch uchun yog' sotib olar edim. Mana shundan juda ham sochlarni yaxshi o'stirib, mustahkam qilishga yordam bergan. Shu uchun buni hozir o'zim uyda tayyorlayapman. Mana shu sarimsoq bilan kana kunjut yog'i qo'shilgan niqobdan hamisha foydalanib yurishimiz mumkin. O'zimiz uy sharoitida tayyorlab, juda ham ko'p vaqtga yetadi. Olib qo'yamiz buni. Buni hech qanaqa muddati o'tib ketmaydi. Muzlatkichga solib qo'yamiz, hamisha ishlatishimiz mumkin. Har doim soch yuvishdan oldin 1-2 soat oldin massaj qilib, niqob
qilib qo'yamiz, keyin sochimizni yuvishimiz mumkin azizlar. Albatta siz ham tayyorlab ko'ring, natijasi sizni quvontiradi. Bir kishi yozadi, videoni oxirgacha ko'rmasdan, oxirgacha tushuntirmaysiz deb. Azizlar, siz videoni oxirgacha ko'rsangiz, hammasini tushuntirib aytib o'tib ketaman. Oxirgacha ko'rmaysiz, keyin kommentariyaga tushunmasdan yozasiz. Shuning uchun iltimos sizdan, oldin videoni oxirgacha ko'ring. Agar tushunmasangiz, kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin. Mana aytib o'tib ketyapman. Qancha vaqtda ishlatamiz degan savollar bo'lishi mumkin. To'g'ri, sochlaringiz mustahkam bo'lib, to'kilishidan to'xtagancha ishlatishingiz mumkin. Qancha vaqt qilamiz deyishi mumkin. Sochingizni masalan bir haftada qancha yuvasiz? Har kuni yuvasizmi? 2 kunda bir yoki bir xillar bir haftada 2 marta yuvadi boshini. Bir xillar har kuni yuvadi. Hammada har xil. Shuning uchun soch yuvishdan oldin qachon soch yuvmoqchi bo'lsangiz, o'shandan oldin sochga niqob qilib, surtib yaxshilab ildizlariga, uchlariga, hamma joyiga keyin boshingizni yuvasiz. Sochni o'stirishdan, qalinlashtirishdan, mustahkam qilishdan tashqari juda ham chiroyli qilib yaltiratadi azizlar. Gullagan sochlarga ham juda yaxshi. Sochni yaltiratib, chiroyli qiladi rangini. Azizlar, agar video yoqsa, like tugmachasini bosib qo'ying. Aytganimdek, kanalda birinchi marta bo'lsangiz, obuna bo'ling. Har doim yangi foydali videolarimni ko'rib borasiz. Siz uchun foydali bo'ladi azizlar. Bugunga mana shular, keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.